2013 yil 21 iyul kuni Majidov Otabek meni u jonimga qasd qilishgacha ol bordi. Men boshimni rastvoritel sepib, o'zimga o'zim alov berib yoqib yubordim. Lekin O'zbekiston Respublikasi barcha uchrajdenalarga murojaat qilyapman. Adolat va haqiqatga erishishimga yordam bermayaptilar. Iltimos, menga yordam beringlar. Men 26 yildan beri Qataqo'rg'on shahar markaziy shifoxonasida ishlab, oila moslarimni kommunal to'lovlar uchun, soliqlar uchun ko'chirib kelyapman. Gazni uchastka noziri bilan yuristi meni nomimdagi hujjatlarni qalbakilashtirib, menga qarz olganda suddan qaror chiqartirgan. Keyin O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasiga murojaat qildim. Ardan haqiqatdan ham huquqim cheklanganligi, qarzmasligim isbotlanganligi haqida ma'lumotnoma keldi. Keyin aradan 9 oy o'tgandan keyin Majidov Otabek meni uyimga ikkita pora bilan qamal chiqqan durasi bilan kelib, mahalla sanitetidan hech qanday yo'q vakil uyimga kelganda menga aytdiki, isterichka deb 10-10 litr ichiga nima karomat ko'rsatdin dedi. Qarzingni to'laysan 2 millionni dedi. Keyin men unga uyimga kirib hujjatlarni olib chiqib ko'rsatamanman, qarzim yo'q deb uyimga kiraman desam, o'zim yashaydigan uyimni to'sqinlik qilib kirishgan. Keyin men aytdim, agar siz buni tutishingiz noto'g'ri, men o'zimni haqiqatdan ham qarzim yo'qligini isbotlovchi hujjatlarni olib chiqay uyimdan dedim. Deb urush mojaro qilib bo'lsa ham olib chiqib ko'rsatuvdi. O'sha bosh prokuraturadan kelgan ma'lumotnomani ko'rgach menga o'zlari qarz olganda shug'un man bosh prokuraturaga chiqqandan keyin o'zlari yana qarzni to'lanadi deb manga ma'lumotnoma berganlar. Keyin o'shalarni olib chiqib ko'rsatuv deb man bitimni otdim. Bular hammasi mushir. Isterichka dedi, pulni to'laysan 2 millionni dedi. So'ng man aytdimku, man bironta yuristga yoki mana prokuraturaga borib uchrashmasa, man senga dedim, bir so'm bermayman, manga bir soat vaqt ber dedim. Tunish o'rtog'im ustidan jinoiy ish qo'zg'aymiz dedi, qamatib yuboramiz dedi. So'g'imni to'g'risi bo'ynimga olaman. Ayol kishi bo'lsam ham men shu kitim haqorat qildim. Otabek yuristga haqorat qilgani uchun 5 million so'm jarima ham to'laysan, 2 million so'm berasan dedi. Turmush o'rtog'im svaj apparatlarni olib ketinglar shu ishni hal qilganimizga bizani tinch qo'yinglar dedilar. Bizni apparat paparat keramiz pul kerak pul deb yo'l yashayotgan uyimizga tufliklar bilan kirdilar oyoq osti qilib keyin ikkita jo'rasi aytdiki olib chiq mani qo'ldan ushlab yur olib ketamiz dedi shu payt man adolatsizlikka chidolmasdan man taqirlab haqorat qilganchun turmush o'rtog'imni qamoqqa qamaymiz deb olib chiqaman degan uchun chidolmadimda adolatsizlikka boshimdan rastvoritel sepib o'zimga o'zim alabir yoqibyubordim mani yonishimni Majidov Otabek yordam ko'rsatmasdan o'zini qo'l telefoni videoga oldi. Turmush o'rtog'im kanistrdan suv kel ustidan qo'ltilarga mazala bo'lmay yotib qolgan uchun borib olib kelganlarga ancha yo'lib ketdim. Yetim shifor yo'lib ketdim. Shu o'sha mani videoga oldida qochib chiqib ketdi uyimizdan. Qochib chiqishdan oldin departamentga telefon qildida man dedi shu ayol uyni kiruvdim o'zini yo'qibyubordi manga nima bo'ladi dedi. Ma'an ishini oyog'ini ochgan yotuvdim. Davomiy oylik maoshlarimdan man ziyodi bilan to'lab o'rgan ekanim gazga o'sha paytda tergov davomiy tekshirsalar ziyodi bilan to'langan endi nima niyatda kelgan ular bilmayman balki turmush o'rtog'im svashi bo'lgani uchun qo'rqitib bironta ishni qildirish uchunmi
Zuhra Nasriddinovani uyiga 21-iyulda borgan ekansiz 2016-yilda va u o'ziga o't qo'yib yuborgan o'sha payti, to'g'rimi? Nima sababdan uyiga borgansiz? Tegishli axborot berganmiz aka. Kimga tegishli axborot bergansiz? Tegishli organlarga. Tegishli organlarga, lekin sizga hech qanday jazo ko'rilmagan-ku. Nima uchun bizga jazo ko'rilmadi? Sizga qonda borasiz ko'rilgan. U sizga qarzi yo'qligi borasida qarorni ko'rsatgan, lekin siz yuziga otgansiz va yana pul talab qilishda davom etgansiz, shundaymi? Aka, sizga bir nima javob bera olmayman-da, chunki sizga oldingizda majburiy emas-ku, akajon. Majburiy emas, lekin o'zingizni oqlash uchun nima deya olasiz? O'zingizni oqlash uchun aka, biz sud qarorini ijrosini bajarganmiz aka. Qanday sud qarorini? Hech narsa ko'rsatmagan aka. Qanaqa asos bo'lmagan aka. Nimaga qarzi? Mana meni qo'limda turibdi. Qarzi yopilgani borasida 2000 qo'lingizda bo'lgani bilan aka, u fakt emas sizga ko'rsatilgan. U meni qo'limda turgan bo'lsa, sizga ham ko'rsatgan bo'lsa kerak. 2015-yilda chiqqan bu. Ayni siz bo'lsa kerak deyapsiz aka. Ko'rsatilmagan unaqa narsa. Ko'rsatilmagan. Siz ko'rsatib so'raganmisiz? Ha, ko'rsatib so'raganmiz, ta'lim qilganmiz, ta'lim qilmagan aka. U o'zi o'zi qo'ygan, u bizni majbur qilmaganmiz, boshqa qilmaganmiz aka. Tegishli organ aka tekshirib chiqqan narsadan ko'rib chiqqan aka. Aybdor shaxsga nisbatan jazo tayinlangan aka sudda. Aybdor shaxs? Aybdor shaxs kim bo'ldi endi? O'sha Georgiyazni nazoratchi. Noto'g'ri gaz qarzini hisoblab sudga berganlar. U nimada aybdor topildi? Noto'g'ri gaz qarzi hisoblagan aka. Noto'g'ri gaz hisoblagan. Demak, u ayol baribir haq bo'lib chiqqan, to'g'rimi? Demak, u ayolning qarzi bo'lmagan. Nima? To'g'ri, qarzi bo'lmagan, lekin uni bizga aybdor emas-ku, bizga sud qaroriga asosimizda bo'lgan. Bizga qadar aka o'sha gazchi o'zini noto'g'ri hisoblagan. Lekin siz borgansiz o'sha kuni u o'zini yoqib yuborganda. Siz hech qanday jazo olmadingiz, shundaymi? Nima sababdan bizga jazo olishimiz kerak aka? Aka, bizga uni yoqmagan bo'lsa, o'zini o'zini yoqqan bo'lsa aka. Sud qaroriga asosan borsak, sud qaroriga asosan borsak, hamma o'zini yo'qligini biz aybdor bo'lmaymiz-ku. Lekin shu darajagacha uni olib borgani uchun aybdor emasmisiz? Man olib borganim yo'q-ku aka. O'zini o'zi qilyapti. Man olib borganim yo'q. O'sha kuni yordam berishga harakat qildingizmi siz u o'zini yoqib yuborganda? Aka, endi kelsak siz bilan savol qilsam bo'ladi aka. Yo'q, mana shu oxirgi savolga javob bering. U o'zini yoqib yuborganda yordam berishga. Aka, savol qilamiz. Siz ustiga suv quyishga harakat qildingizmi? Ustiga suv quyishga. Yo'q, aka, ko'ray aka. O'zingizni ko'ray aka. Siz bilan savol javob qilay. Telefonda nomini savol javob qilyapsiz aka. Unga yordam berishga harakat qildingizmi o'sha kuni? Qanday yordam berganmiz? Qanday yordam berdingiz? Yordam berganmiz aka. Siz uning oldiga ikki sherigingiz bilan borgansiz. Biri taksist ekan. Ularning bu ishga nima aloqasi bor? Nima uchun siz bu odamlarni jalb qilgansiz? Man sizga taklif qilmadilar. Turmush o'rtog'im tergovchidan bor so'raganlari nima bo'ldi? Ana qani ketyapti deb so'raganlari sudni tamom bo'lib o'tkazganimizga bir oy bo'ladi degan. Demak, Majidov Otabek hech qanday javobgarlikka tortilmadimi? Yo'q. Yo, hech qanaqa u tergov davomiy informatsiya ko'rsatilmadi ham. Hammasini Qattiqo'rg'on shahar gaz filialini Manya Sekon 1-may ozodlik o'tar ko'chasini uchastka naziri Muhammadiy Bobomurodni bo'yniga qo'yildi. Chunki Bobomurod hujjatlarni qandaqlashtirib bergan deb o'shani bo'yniga qo'yildi. Uni shug'un sud qilganlar. Thank you.